Uh, nima uchun insonlar sevgiga aldanishadi yoki nega atrofimizdagi insonlar bugungi kunda juda yam tez o'zgarishyapti buni qanaqadir bir uh, sabablarini hozir siz bilan ko'rib chiqamiz uh, muhabbat ko'chasiga uh, kirmagan inson uh, deyarli bo'lmasa kerak mana shu jarayonlarda inson ko'pincha o'zi bilmagan holda hissiyotlarga aldanib qoladi ayollar ham erkaklarda ham bo'ladi bu jarayon aldanib qolishga sabab aynan ong ortidagi shunday bir jarayonlar borki bu jarayonlar qanaqadir mehr yetmagan vaqtda qandaydir yoshligida bir unga yaxshilik qilgan insonni siymosiga o'xshagan insonni ko'rib qolsa man buni sevib qoldim deb o'ylaydi bu aynan yigirma yoshdan oshgan insonlarga oila qurgan insonlarda tez sevuvchanlik mana shundan kelib chiqadi ya'ni qachonlardir unga shu qiyofadagi o'xshash inson qanaqadir empatiya ko'rsatgan ya'ni yaxshilik mehr berganda u endi o'ziga sevgi yetmayotgan vaqtida oilasidan atrofdagi insonlardan mehr muhabbat ololmayotgan vaqtda aynan o'ziga issiq ko'ringan odamni sevib qoldim deb o'ylaydi va bu aldamchi bo'ladi haqiqiy haligi sevgi bo'lmaydi ko'pincha inson yigirma besh yoshdan keyin sevib qolishga qiynaladi Uh, bu nimaga deganda inson ancha tajribaga ega bo'lgan bo'ladi o'zini nima xohlashini aniq biladigan inson bo'ladi bu yog'i ya'ni yigirma besh yoshdan kichik bo'lganlarda esa bu jarayon ko'pincha aqlemas qalb bilan kechadigan jarayon bo'lib uh, inson tez o'sha uh, sevib uh, qolganda ham aqlga tayanmasdan sevib qoladida uh, lekin mana mavzuni man, boshida nima uchun xiyonatga uchradim degani agar inson sevgan insoni xiyonat qilyaptimi qayta qayta xiyonatga uchrayapti yo atrofida sevgi xiyonati mavzusi bo'lyaptimi demak u inson o'zini yaxshilab ko'rib chiqishi kerak chunki sizni atrofingizda xiyonatkor insonlar yig'ildimi demak siz qayerdadir o'zizda shu narsa bor kimgadir qay bir tomonlama xiyonat qilgan bo'lishingiz mumkin o'tmishda shuni javobini olayotgan bo'lishingiz mumkin yoki ich ichingizda umuman mana shu xiyonatni kechirmayotgan bo'lishingiz mumkin borliq sizga mana shu kechirmaganligingiz sababli yoki o'ziz ich ichingizda qanaqadir bir negativlarni yig'ib yurganingiz sababli ayni damda xiyonat orqali sizga o'sha sinovni saboq qilib yuborayotgan <imitation> bo'lishi mumkin <imitation>